bir qariya ayolni Fransiyada arab yigit, arab kishi qo'shni bo'lib qolgan ekan borgan paytda. U ayolni o'sha bilasiz, Yevropada ko'pchilik ayollarni bolalari tashlab ketadi. Qariyam qariyadan paytda tashlab ketadi. O'sha qariya ham tashlab ketilgan ekan, yolg'iz turar ekan kampir. Haligi arab yigit unga rahmi kelib yordamlashib yurar ekan. Bu uylar ishlarini qilib shu yordamlashib yurar ekan xullas qariya ayolga. Haligi qariya ayol o'ylar ekanki, bu farzandlarim yollagan bo'lsa kerak buni deb o'ylar ekan. Bo'lmasa kim yordam beradi o'zidan o'zi kirib. Bularni o'lchoq shunaqa deb. Bir kuni so'rabdi. Sani farzandlarim yolladimi desa, yo'q debdi. Kim seni yubordi bu yoqqa desa, mana Alloh yubordi bu yoqqa debdi. Nima deganing bu deb xullas dinni tushuntirish boshlagan hali. Dinni tushuntirganda bu ayolda shu muhabbat paydo bo'lgan islom diniga. Mana ham qabul qilsam bo'lmaydimi shu din degan. Bo'ladi degan. Keyin haligi ayol bilan borib deydi masjidda guvohlarni anaqasida guvohliklar islomga qabul qildi deydi. Asr payti deydi, asr paytida o'sha iymonga kelgan bo'lsa deydi, xuftonga o'lib qolgan xullas. Kampir o'tib qolgan. Haligi arabga bu juda qattiq ta'sir qilganda bu. Bir umr kufrda yurgan ayol asrda iymonga kelyapti, xuftonda o'tib qoldi. Gunohdan poklanib hali gunohga ulgurmay. Ulgurmasdan, shunday qarasangizchi. Keyin haligini hayotini o'rganishga tushsa, bilsa u bir umr balinsada metistra bo'lib ishlagan ekan. Juda ko'p odamlarga yaxshilik qilgan ekan. Juda ko'p odamlarga yaxshilik qilgan ekan. Alloh taolo uni yaxshiligini oxiri nima bilan qaytardi, qarang. Ya'ni biz bitta narsani tushunishimiz kerak ekanki, biz yaxshilikni haqir sanamasligimiz kerak ekan. Kichkina sanamasligimiz kerak ekan. Qanaqa joyda nima qo'limizdan kelishidan qat'iy nazar, shuni berishga harakat qilish kerak ekan xullas. Bu faqat pul ko'rinishida yoki mol-dunyo ko'rinishida bo'lish shart emas masalan. Hattoki tabassum ham sadaqa deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Chunki o'sha tabassum bitta odamni ko'nglini ko'tarishga sabab bo'ladi. Ko'ngli ko'tarilishi uni tamomiy hayotini o'zgarib ketishiga sabab bo'lishi mumkin-da, ya'ni. Biz o'sha yaxshilikka xaris bo'lishimiz kerak. Ana oyatni isbotini ko'ramiz bu yerda. Ya'ni eslab o'tgan boshida ihsonni mukofoti ihson emasmi deb Alloh aytganda isbotini hayotda o'zida ko'rsatyapti inshaalloh. Albatta yaxshilikni mukofoti yaxshilik. Yaxshilik qilaman, namoz o'qiyman, bu ham yaxshilik, ibodat qilaman, u hayotim uncha go'zal bo'lmayapti deganda bu odamni tushunchasi noto'g'rimi yoki hayotni go'zalligi boshqachami? Ya'ni Alloh taoloning va'dasi bor Qur'oni Karimda erkak kishimi, ayolmi, agar u Alloh taologa iymon keltirib, solih amal qiladigan bo'lsa, unga Alloh taolo go'zal hayot kechirtiramiz degan. Bitta masala bilan boshqa tarafda. Masalan, dunyoda kimdir uchun qilasiz-ku? Qalb amallari agar Allohdan boshqaga yo'nalsa, o'sha boshqadan muammo kelish boshlaydi. O'lchim tomoni ham. Ha, ya'ni masalan, bir odamga pul beryapsiz-da, dunyoviy manfaat ko'zlab o'sha odamga beryapsiz, yordam beryapsiz yoki dunyo manfaat ko'zlab berilyapti-ku. Shu odamdan yomonlik kelib qolsa, shu paytda chiqib ketadi-da albatta. Sen shuncha yaxshilik qiluvdim, sen non ko'r ekansan, sen degan narsa chiqib ketib qoladi. Agar Alloh uchun bo'lgan bo'lsa, haligi odamdan yomonlik kelsa ham bu ahamiyat bermaydi, chunki u uchun qilgani yo'q. Maqsad emas edi. Ya'ni undan qaytishini kutgani yo'q. O'zi ahsanu amala degani, ahsanu amalani ikkita sharti bor-da, ichida ikkita rukni bor. Birinchisi xolis Alloh uchun bo'lish kerak, ikkinchisi sunnatga muvofiq bo'lish kerak. Shu ikkita shart topilish kerak. Ya'ni duch kelgan narsa ham ahsanu amala bo'lib ketavermaydi. Ya'ni u sunnati bor bo'lish kerak shunaqa. Shu yaxshi amalmi, shu yo'qmi, masalan, kimdir ikkita amal qilib shu ham yaxshi amal deb o'zicha o'ylab topish mumkin-da, endi ham hammasi yaxshi amalga kirmaydi.